Uzbekistan yutuğu, Karakalpakistan taşvişi, bütün Uzbekistan taşvişi degen gaya hamişe amali hareket dasturu bulup gelgen memleketimiz tarafiyatının yangi pahanaya alıp çıkış için başkaru ham, kanunçilik ham, cemiyatımız ham elbette uzgarış gerek. Avval insan, keyin cemiyat ve devlet degen gayanı konstitusiyamız ve kanunlarımızga ham, kundalik hayatımızga ham çukur sindirişimiz gerek. Hozirgi kundagi ciddi sınavlar ve başarat kılıp bo'lmaydigan xavf-xatarlarni yengib o'tishga qodir bo'lgan milliy davlatchiligimiz asoslarini mustahkamlashimiz zarur. O'quvchilarning erkin, tanqidiy va kreativ fikrlash, o'quvchilarni tizimli yo'lga qo'yish, darsliklar ishlab chiqish, ilg'or ta'lim standartlari va metodologiyalarni joriy qilish uchun alohida ilmiy institut va laboratoriyalarni tashkil qilish. Timsoli bo'lgan ma'naviyatimiz asosi bo'lgan ona dilimizga e'tibor yanada kuchaytiriladi. Eng katta narsa ta'lim va tarbiyani joyiga qo'yishimiz. Ta'lim va tarbiya. Shu bois bog'chalar sonini ko'paytirish, ulardagi takror aytaman, ta'lim, tarbiya sifatini tubdan yaxshilash bo'yicha 5 yillik dastur qabul qilinadi. Bog'cha qamrovini kengaytirish bo'yicha xususiy sektorga qo'shimcha sharoitlar yaratiladi. Shu kunlarda men Toshkent shahrida tibbiyot xodimlari bilan o'zim uchrashaman. Nima desangiz, kelgusi yil mana shu sug'urtani Toshkentda ham tez amalga oshirishga hamma sharoitimiz bor. Boshqa hududlarda ham joriy qilinadi. Davlat vakillari o'zining halol mehnati yana bir marta mana shu narsaga nima degani davlat vakili? Davlat vakili degani hozirgi prezidentni siyosatini amalda ko'rsatib, xalq bilan muloqot qilayotgan davlat vakillari. O'zining halol mehnati, oddiyligi, xalqsevarligi, samimiyligi va fidoiyligi bilan odamlarimiz mehrini qozonishi kerak. Odamlarni eshitgan davlat bo'yicha qancha harakat qilyapmiz? Mamlakatimiz hayotiga oid muhim ijtimoiy iqtisodiy masalalarni bevosita vazirlar ishtirokida kollegial hal etiladi. Yurtimiz doimo tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Ko'p yillar mana shu yurtimizni boshqarib, yurtimizni dunyo bo'yicha eng bir oliy darajadagi eng bir rivojlangan, taraqqiy etgan davlatlar qatoriga qo'shishni istaydoshmiz. Farzandlarimiz ham baxtli tahli bo'lsin. Mana shu bir tinch, ajoyib yurtda mana shular kamolini topsin. Bir kelajakda ajoyib bir yurtimizga, elimizga, xalqimizga foydasi degan yigit va qizlar bo'lib yetishsin. Allohdan so'raymiz. Hech qachon yurtimizga ko'z tegmasin, prezidentimiz omon bo'lsin. Bizim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الله أكبر